Sizdan narsa sotib olish uchun 200 ming pul ajratganman, shu pulimga qanaqa набор yig'ib bera olasiz degan mijozimizga va yonida qaytimini ham olasiz deb ishimizni boshladik. Eng birinchi shunaqa dars qilishga qulay katta hajmli daftarlarimizni, keyin bo'lsa kundalik ishlarni rejalashtirib yurishlari uchun gulli planerimizni qo'shdik. Pullari saramjon sarishta tursin deb Pinterest кармон imizni ham sovordik. Kanalimiz tashkil topgandan beri eng xaridorgir mahsulotlarimizdan biri bo'lgan крабик набор imiz ham sotuvda mavjud. Крабик набор imizda 3 ta крабик, soch va qo'l uchun bantlar va rezinkalar mavjud. Yozni eslatib turuvchi сочный rangdagi uchtalik заколка larimiz ham bor va har bitta dars qiluvchi qiz yoptiradigan stikerlar va хайлайтер larni ham sovordik. Eng oxirida o'zimizni sovg'amiz, yuz uchun maska, rezinka va bukmarklar ham bor. Sizdan narsa sotib olish uchun 200 ming pul ajratganman, shu pulimga qanaqa набор yig'ib bera olasiz degan mijozimizga va yonida qaytimini ham olasiz deb ishimizni boshladik. Eng birinchi shunaqa dars qilishga qulay katta hajmli daftarlarimizni, keyin bo'lsa kundalik ishlarni rejalashtirib yurishlari uchun gulli planerimizni qo'shdik. Pullari saramjon sarishta tursin deb Pinterest кармон imizni ham sovordik. Kanalimiz tashkil topgandan beri eng xaridorgir mahsulotlarimizdan biri bo'lgan крабик набор imiz ham sotuvda mavjud. Крабик набор imizda 3 ta крабик, soch va qo'l uchun bantlar va rezinkalar mavjud. Yozni eslatib turuvchi сочный rangdagi uchtalik заколка larimiz ham bor va har bitta dars qiluvchi qiz yoptiradigan stikerlar va хайлайтер larni ham sovordik. Eng oxirida o'zimizni sovg'amiz, yuz uchun maska, rezinka va bukmarklar ham bor.